Assalomu alaykum, Chorva dunyosi obunachilari, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Bugungi sanamiz 4 iyun 2025-yil. Qibray tumani, Toshkent viloyati, Sho'ra mol bozori yonida video syomkamizni boshladik, o'rtoqlar. Keyingi yangi kelgan partiya buzoqlarimizni ko'rishdan sizlar charchamaysizlar, layk bosishdan charchamanglar, bizni buzoq chiqarib, Xudo xohlasa, sizlarni xursand qilishdan charchamanglar, o'rtoqlar. Xo'p, 9 bosh buzog'imiz bor, o'rtoqlar. 5 bosh erkak, 4 bosh urg'ochi. Chorva dunyosiga olim obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, o'rtoqlar. Layklarni bosib qo'yinglar, qo'ng'iroqcha tugmachalarni bosib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, biz chiqarayotgan videolar birinchilardan sizlarga yetib boradi, o'rtoqlar. Ekrandagi nomerlarimiz 24 soat aloqada. Sizlar uchun mana sutdan, sutdan chiqayotgan angus, mana gibrid, mana bunaqalardan hammasidan olib keldik, o'rtoqlar. Mana sigirga qo'shadigan variantlardan mana. Xo'p, o'rtoqlar, buzoqlarimizni tanishtirishdan boshladik. Xudo xohlasa, mana bu erkak buzog'imiz, suyuchayotgan, 1 oylik nari berisi. Xo'p. Orqa oldilari bir xil mana. Mana nima deyapti bular, o'rtoqlar? Sigirim tug'di, ikkita qilib qo'yaman, sutini eplolmayapman deydigan aka ukalarimizga. Mana yana bitta variantimiz. Olib borasizlar, qo'shasizlar, bo'ldi. Hech qanaqa muammosi yo'q. Xudo xohlasa, hamma buzog'imiz sigirga ham qo'shiladi. Kepi, beda, Xudo xohlasa, mana o'zinglar ko'rib turibsizlar. Hech qanaqa muammosi yo'q buzoqlar. Layklarni ayamanglar, o'rtoqlar, layklarni. Mana. Xo'p, bu erkak buzog'imiz 12 million so'm, доставка si o'zimizdan O'zbekiston bo'ylab. Yonidagi 11 million so'm. Доставка si o'zimizdan O'zbekiston bo'ylab. 11,5 million so'm. Bu qancha bu ham? Доставка si o'zimizdan O'zbekiston bo'ylab, o'rtoqlar. 12,5 million so'm. Katta buqachamiz bu. Доставка si o'zimizdan O'zbekiston bo'ylab mana. Hozirgi kunda to'rtta buqachani ko'rsatdik sizga. Xo'p, beshinchisi gibrid urg'ochimiz. Sigir qolaman degan aka ukalarimizga katta sutli sigirni bolalari mana, o'rtoqlar. Mana gibrid, haqiqiysi. 11,5 million so'm, доставка si o'zimizdan O'zbekiston bo'ylab, o'rtoqlar. Xo'p. Mana Angus sizlarga gibrid, Angus gibrid. Otasi Angus, onasi российский. Mana ostilarini olib qo'yamiz, ostilarini. Qoch. Mana ostilari, o'rtoqlar. Angusni. Mana. Ko'ringlar mana. Angusimiz 12 million so'm, доставка si o'zimizdan O'zbekiston bo'ylab. Mana gibridimiz. 11,5 million so'm, доставка si o'zimizdan O'zbekiston bo'ylab, o'rtoqlar, O'zbekiston bo'ylab yana qaytaramiz. Mana Бушенский 3 kun 4 kunlik. Nemis ikkalasi ham buqacha, o'rtoqlar, mana. Shuni sigirga qo'shasizlar, bo'ldi, Xudo xohlasa, qo'shiladi. 11,5 12 million so'mdan, доставка si o'zimizdan, o'rtoqlar. Mana. Chorva dunyosi rivojlanishi uchun hissanglarni qo'shayotganinglardan oldindan rahmat, o'rtoqlar. Bizni olmoqchi bo'lgan o'rtoqlarga, chorva ishqibozlariga hammasiga shunday kanalimizga tashlab qo'yinglar, o'rtoqlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysin, Xudo xohlasa. Sizlar uchun biza xizmatdamiz, o'rtoqlar. Chorva dunyosi, Xudo xohlasa, номер 1 bo'lishiga hissanglarni qo'shishinglardan biza xursandmiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ekrandagi nomerlarimiz 24 soat aloqada, o'rtoqlar. Biza xizmatda. Sog' bo'lasizlar.